Hurmatli Prezidentimiz oldida taqdimot qildik. Farg'ona vodiysi viloyatlarida aynan mana shu 2-3 marta hosil olish hamda mevali hamda tokzorlarni rivojlantirib yurish alohida topshiriq berganlar. Farg'ona viloyati misolida bugun salkam 700 ming tomorqa yer egalari bor. Ularning ixtiyorida 41 ming gektar unumdor yerlar. Endi bu hududni xususiyatdan kelib chiqib o'tgan safargi tashriflarida topshiriq bergandilarki, mana shu oltariq tajribasi asosida uzumchilikni rivojlantirish xonadonlar. Farg'ona viloyatining 15 tumani, 4 shahari bo'yicha alohida dastur qilib bu ishlarni tashkil qildik va shu haqida qisqacha axborot berdik. O'tgan 3 yil davomida hozir 300 ming xonadon bugun 2-3 sotiqdan ziyod tok uzumchilikni rivojlantirish imkoniyatiga ega bo'ldi ekib. Bu qo'shimcha daromad degani bu. Bundan tashqari endi biz vazifa oldikki, yana 100 mingga yaqin xonadonda bu yil rivojlanish susroq bo'lgan hududlarimizda bu uzumchilikni rivojlantirish bo'yicha Qo'shtepa hozirgi kunda, Yozyovon tumani, bularda ham imkoniyat katta. Zarur bo'lgan ko'chatchilikni qalamcha qilish usulini usta dehqonlarni biz tayyorlab ko'makka kiritganmiz. Bular orqali tashkil qilinadi. Ikkinchi topshiriqlari bu ixtisoslashtiruv. Vodil misolida Farg'ona tumani misolida bu malinachilikni rivojlantirish. Malinada ham o'zimizni navlar bilan birga chet el intensiv navlarini kiritish, 2-3 marta hosil olish. Mana shu bo'yicha turkiyalik shu sohadagi mutaxassislar bilan hamkorlik qilinyapti. Viloyatda ancha katta ishlar boshlangan, 300 gektardan ortiq dehqon xo'jaliklari tashkil qilindi. Bu borada ham qo'shimcha mablag' ham infratuzilmasini tashkil qilish orqali ish ta'minlab beriladi. Qulupnaychilikni quva tajribasi asosida rivojlantirish. Bundan tashqari limonchilikni uch ko'prik tajribasi asosida rivojlantirish bo'yicha ham alohida topshiriqlar bo'ldi. Mana Rishton tumanimiz sabzavotchilik bo'yicha, ko'katlar yetishtirish bo'yicha buni tomorqa xizmatini rivojlantirish orqali tashkil qilinadi. Hurmatli prezidentimiz qo'shimcha mablag' ajratdilar, tizimini yaratib berdilar. Bu yil kengashimiz huzuridagi jamg'armaga 322 milliard mablag' ajratib berildi. Hozir topshiriqlari bilan mana shu mablag'ni 23 milliardi Farg'ona viloyatiga mo'ljallangan mablag'lar va bularni aksariyatini biz tomorqa xizmatini rivojlantirishga sarflaymiz. Endi bugungi hurmatli prezidentimiz bergan topshiriqlardan eng katta maqsad bu inson qadrini tamoyilni amalga oshirish, shu orqali odamlarning daromadini ko'paytirish, ularni rozi qilish. Mana shu cheklangan yerdan unumli foydalanishga qaratilgan bir katta bir yo'nalishdagi topshiriqlarni berdilar. Mana shu har bir bergan vazifalari bo'yicha biz o'zimizni yo'l xaritalarimizni ishlab chiqib, bugungi taqdimotdan kelib chiqib, har bir tumanning xususiyatini, mahallaning xususiyatini hisobga olgan holda ishlarni tashkil etamiz.